Qazan boshchiligida O'zbekiston futbolchilarini ko'rishimiz mumkin. Sherali Jo'rayev boshchiligida bugun qizil rangli libosda o'ynaydigan Qizilqumni ham bu uchrashuvda niyatlari juda katta. Ular Jizzaxga, Zominga g'alaba uchun kelgan. Jasur Hasanov maydonni tanladi. O'z-o'zidan o'yinni boshlash Qizilqumga qoldi. Esdalik uchun suratga tushadi. 2 nafar qanot vinger va 1 nafar hujumchi bilan o'ynashganda ham xuddi shu uslub. Uslublar to'qnashuvi bir xil. Jasur Hasanov to'pni darvoza tomon tepdi. Birinchi aniq zarba. Raqamda harakat qiladi bu posbon. 4-chi Ilyor Oripov, 9-chi Zinan Zaymovich, 10-chi Javohir Qahramonov, 11-chi Jasur Hasanov, 12-chi Igor Nekhochin, komissar Vladimir Nazarov. Ana qoida buzilgan. To'pni o'yinga tez kiritib yubordi, lekin baribir bu 52 yillik vaziyati masofa uzoq edi. Shunda ham Kalakovich hujum guruhiga qo'shildi. Boshkovich, demak, Islom Kenjaboyev zo'r pas berdi, Sherali Jo'rayev zo'r zarba berdi, to'p esa darvoza to'sini ustidan o'tib ketdi. 10 mavsumdan oshdi-yu Sherali Jo'rayevni. Superligada, elitada, turli klublarda faoliyat olib borayotganligiga. O'z vaqtida Olmaliq, endi hozirgi OKM Qora, nihoyat mana katta jamoadan chiqib olganligini aytish kerak. Hozir esa Javohir chiqib keldi, penalti belgilandi. Javohir Ilyosov majbur bo'ldi raqib oyog'iga. To'pga o'ynadim, VAR bilan gaplashing deb murojaat qildi. Hakam esa darvozabonni murojaatini qabul qilyapti. Mana. Xo'p, bu uzoqroq kadr aniq ochib bermaydi. Mana bunisi ochib beradi. Javohir o'tib ketdi. Mana shu tarzda kirib keldi. To'pga emas. Menimcha baribir Javohir bu yerda to'p o'tib ketgandi. Yerga sapchidi. Mana sapchidi. To'pir Ilyosov va Javohir Qahramonov duelida aytib o'tdim-ku men. Do'stlar, Ilyosov Superligada penalti qaytarish bo'yicha mutaxassis darvozabonlardan biri deb eski olgandik, u hozir penaltidan to'pni qaytardi. Ha, o'sha lekin qaytargandan keyin unga oson bo'lmadi. Mana Qahramonovning zarbasi, Javohir to'pni qaytardi. Yana adashi bordi, u bilan to'qnashdi to'pni ikkinchi marta ham. Familiyasi Ilyosov bo'lgan darvozabon futbolchi qaytaryapti. Ikkinchi Javohir esa ulgurmayapti ikkinchi urinishda ham. Mana bunday. Birinchi g'alabasi uchun kurashayotgan, hozirgi o'rnidan chiqib ketish uchun intilayotgan jamoalar bahsi yanada ko'proq jangovar ruhda o'tadi. Kartochkalar boshlandi. Ifyanif, Oripov, Ilyor oldinga bordi. To'pni uzatdi. Qahramonov Ifyani bilan to'qnashuvda yiqitildi. Bugun yana bir o'yin bor. Jar stadionida OKM Paxtakor bilan o'ynaydi. Markaziy o'yin, ha, bu markaziy o'yin maqomida o'tadigan bahs hisoblanadi. Ertadan keyingi uchrashuvlar ham ancha qiziqarli o'tishi kutilyapti. Hozir esa do'stlar. Yana ko'pol. O'yin endi kartochkaning sarig'i. Qizil so'rashyapti. Ikkinchisi bo'lishi mumkin-da. Shunga talashyapti yo, birinchisi bo'lganida javob futbolchisi. Ko'ramiz vaziyatni. Hop. Oh! Do'stlar, ehtiyotsizlikdan bo'ladimi? To'p boshida emas-da, o'sha yuziga futbol kuzatadiganlar tomonidan tortishmani hakam bilan. Ha. Bu kartochka. Bu to'q sariq rangdagi kartochka. Kelib chalyapti. Mendiki Alik Tomas va Diyor Rahmatullayevlar zaxirada. Zarba aniq bordi darvozabon ham o'rnida. Birinchi taym yakuniga 2 daqiqa. Ikkinchi bo'limda variantlar o'yinni kuchaytirish uchun futbolchilarni maydonga tushirib o'yinni butunlay 87-chi Alisher Sanoyev. Qizilqum ustozi Asror Aloqulov Javohirdan uzatma zarba, darvozabon bu safar ham o'zini ko'rsatdi. Gazdi ikkinchi qavatda Zaymovich himoyachi o'rtasida turib, ikkita himoyachi orasida turib yaxshi zarba berdi bu safar u. Birinchi taymda juda ko'p tanqid qildim mana shu hujumchini, bu safar yomon harakat qilmadi, lekin 52-chi daqiqa. Jasur Hasanov
zarba verdi darvoza. Mana bu boyagi holat. Aniq debdi. Kamchilik ekanligi baribir bilinyapti. Mana mana mana. Javohirning zarbasi darvoza ustunidan qaytdi. Endi Hasanov kirib boryapti, pas berdi. Halilov zarba berdi. Javohir Qahramonov to'pni qaytardi. Statistikani ham hisoblab hamkasblarim vaqt-vaqti bilan yozib borishadi va raqamlar paydo bo'lsa aniq aytamiz. Hozir endi boshidan buni hisoblab chiqishdagi epizodni ko'rishimiz mumkin. Bu fursat oralig'ida hozir burchak zarbasi amalga oshiriladi. Yana bir karra qarang, darvoza bormi? Oho. Buri o'zgarish bo'ladi. Mana bu joyida Diyonani esa bu hujumlari baribir samara berish ehtimoli kattadek. Va gol! Jamoa gol urdi. Qadrli do'stlar, nihoyat Nasriddinov hozirgina maydonga tushgan yigit to'pni yuqoridan ko'tardi. Va egilib turgan holatda Zinan Zaymovich to'pni darvozaga joyladi. Zaymovich hozir mana juda yaxshi o'ynadi. Qildik birinchida endi ko'p bora bu hujumchini. Hozir yaxshi joy tanlab. Maydonga tushishi bilan Viktor hujumga qo'yardi va qo'ydi, buzdi. Tatib oldi, taktik bo'ldi. To'g'ri endi oldinda hujumda kam edi qiziq o'yinchilar, lekin shoshilmaslik, vaqtdan yutish umidi ham bo'ladi va o'yinga nuqta qo'yib qo'yishi mumkin edi Javohir Qahramonov. Hozir kirib bordi, yaxshi. Juda kam bu ehtimol. Bo'yagi hujum va hozircha baribir bu o'yinning eng yaxshi futbolchisi. Vaziyatni ko'ramiz. Yaqqol bo'lsa berardi endi. Bu yerda yelkama-yelka kurash. Yiqilishga moyillik ko'rsatdi Bobur Yo'ldoshev. Takroriy lavhada ko'ring mana. Yiqilishga moyillik ko'rsatdi. Mana zarba qabul qilib oldi. Raqib qo'l harakati ishlatilgan edi bu yerda. Istirdi. Mana kurash, yana qizillar to'pni egallab oldimi? Yo'q. To'p tashqariga chiqib ketdi va qoida ham buzildi. Og'ir Yo'ldoshga nisbatan. Voy, Fiyanini to'xtatib qoling. Kimnidir uradi shu borishda. Nisbatan qoida buzilmagan endi va bu yerda buzdi-ku. Nechasini uchib tegdi-ku raqib oyog'iga. O'yin boshqarishi. Uni ham sarig'i bor edi-da. Ikkinchisi sariq. Navoiydan shuncha yo'l bosib kelgan muxlislarga ham rahmat, jamoasini qo'llab-quvvatlab turdi. Mana bu hakamga men alohida rahmat aytaman. O'yinni zo'r boshqardi, g'ayrat zo'r. Salomat bo'ling do'stlar.